Hadi, sovuqda nima qilamiz? Ulan. Umrimni nimaga sarflaganimni o'ylab o'tiribman. Indamay roziman, o'g'lim. Qaytish kerak emas. Omadingni bersin, yuzing yorug' bo'lsin, bola. Keladi bizga bir gap. Tolni chiqarganmizda endi. Chiqamiz, faqat shu ozgina to'lov qoldida, shuni olib bering. Demang. O'zi ijarada tursa. Qo'y, ozgina sabr qil. Arendadan ham olib chiqdik, o'zimiz ham uyga ko'chib oldik. Endi dam olgani bor-yu, Oqtoshgami, Zominga bo'lsayam. Hayot birpas o'tib ketdi. Shundoq qilib dunyoni orqasidan yugurib, o't-po'tga dam olgani ham chiqmadik. Bolam chaqandir. Kelar. Nima deysan, er xotin sanatoriyaga borsak, o'g'lingga aytsak. Yetib borsak bo'ldi. Bir er xotin sanatoriyaga bormoqchi edik. Nima deysan? Bo'ldi, adajon, ozgina sabr qilib turing, ishlarimni to'g'irlab olay, o'zim jo'natib yuboraman. Bilaman, oyimdan keyin ancha siqilib qoldingiz. Onam yopgan issiq nonlarni. Keling, agar ulfatlaringiz bilan bir sanatoriyaga jo'nataman. Qadr. Ozgina dam olib kelasiz. Sog'indimda o'sha onlarni. Onangsiz menga tatib o'g'lim. Shart emas. Keladi torlar nigoh qaytolmasam mendan gunoh.